Bizda navbatdagi lokatsiya Toshkent shahrining Shayxon Tohir tumanidagi yirik savdo majmualarining biri. U yerda yana bir hamkasbimiz Tamila Ikrom va oziq-ovqat mahsulotlari zaxirasi jarayonlarga aholining munosabatini bevosita o'rganmoqda. Shunday ekan, ayni daqiqalarda biz Tamila bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lanamiz. Marhamat Tamila, efirdasiz. Rahmat studiya, ayni paytda biz poytaxtimizning Abay ko'chasida joylashgan yirik supermarketlardan biridamiz. Aytish lozimki, bu yerda aynan o'sha kecha ba'zi ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan ma'lumotlarni bir vaziyatni o'rganish uchun bu yerga tashrif buyurganmiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda barcha o'sha oziq-ovqat mahsulotlari ular joyida, mana narxlar ham o'sha oldingi hafta bo'lgan narxlar hech ham o'zgarmagan. Masalan, mana bu yerda yo'q mahsulotlarni ko'rib turibmiz. O'sha ularning son jihatdan, o'sha miqdor jihatdan hammasi yetib turibdi. Do'kon ham oldingi o'sha shtat ravishda ish rejimida ishlab turibdi. Bu yerda masalan hozir biz yana bir bu yerda mana yana yo'q mahsulotlarni ko'rib turibsiz. Hech qanaqa bir tanqislik yo taqchilligi biz hech qanaqa guvohi bo'lmayapmiz. Aynan ushbu bu yerda bo'layotgan jarayonlar bilan yaqindan tanishish uchun biz aynan shu yirik supermarketning menejeri bilan suhbatlashmoqchimiz. Aynan bizning shu savollarimizga javob berishlar uchun bular Ziyodjon Obidov, ushbu supermarket menejeri. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Keldinglar. Aytingchi, mana bu yerda hozir biz shakar mahsulotlari, un mahsulotlarini ko'rib turibmiz. Ularning miqdori yetarlicha. Shu haqida bizga yana ma'lumot bersangiz, oziq-ovqat mahsulotlari mana shu hisoblarda o'sha son jihatdan, miqdor jihatdan yetarlimi? Yo'q, hozirgi kunda hamma mahsulotlarimiz bor. Asossiz vahimalarga hojat yo'q. Hamma narsamiz yetarli. Hech qanaqa mahsulotdan taqchillik sezilmaydi. Hozirgi kunda hamma mahsulotimizga bemalol kirib, o'zingizga kerakli miqdorda ketishingiz mumkin. Xohlasa ko'proq so'rasa ko'proq beramiz, kamroq olishadigimiz kamroq olishadi. Narxlar haqida gapiradigan bo'lsak, narxlarda ham o'zgarish yo'q. Bu o'zingizlar mana ko'rib turibsizlar, hech qanaqa narxlarda o'zgarish bo'lgani yo'q. Hamma mahsulotlarimiz kecha qanday sotilgan bo'lsa, bugun ham shunaqa holatda sotilyapti. Xabarimiz bor, aynan sizning supermarket mana barcha filiallarda antiseptik vositalar ham ana kiraverishda mavjud. Shu haqida ma'lumot bersangiz? Albatta, bu narsaga qattiq rahbariyatimiz tomonidan qattiq e'tibor berilgan. Kiraverishda va chiqaverishda antiseptik mahsulotlari dozator bilan ta'minlanganmiz, ularni qo'yib, o'z vaqtida to'ldirib turamiz. Bu narsada ham bu mahsulotga ham talabimiz bemalol qoniqtirilgan, hammasi yetadi. Xaridorlar son jihatdan ko'payib ketdimi? Shunaqa narsalar bo'ldimi? Yo'q, ja, unchalik ko'paygani yo'q. Kecha endi yakshanba kuni bo'lganligi uchun hamma dam olishda, uyda bo'lgani uchun uyga ro'zg'or mahsulotlari olingan. Lekin unaqa judayam katta vahimali hech qanaqa narsa bo'lgani yo'q. Hozirgi kunda qandoq har kundagi ish jarayoni qanaqa ketayotgan bo'lsa, shunaqa olib boryapmiz. Rahmat sizga bildirilgan ma'lumotlaringiz uchun. Aytish lozimki, mana Ziyodjon Obidov bergan ma'lumotlarni biz mana bu yerda hozir mana guruch mahsulotlarini ham ko'rsatishimiz mumkin. Mana hamma rastalar to'la, hech qanday bir o'sha ma'lumotlarni tasdig'ini topmadi va shuni aytishimiz mumkinki, barcha shu savdo do'konlari, boshqa savdo do'konlarida ham vaziyatni albatta o'rganib chiqamiz va sizga to'g'ridan to'g'ri bizning O'zbekiston 24 telekanali orqali albatta xabardor qilamiz. Hozircha bizda shular studiya. Biz hamkasbimiz Tamila Ikromovaga yetkazilgan ma'lumotlar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Hurmatli teletomoshabinlar, guvohi bo'lganingizdek, hech qanaqa ortiqcha xavotirga va vahimaga o'rin yo'q. Oziq-ovqat mahsulotlari bo'yicha ham tanqislik kuzatilmayapti va doimgidek ish faoliyatingizni amalga oshirishingizni va eng asosiysi tozalikka e'tibor qaratishingizni so'raymiz. Dasturimiz esa davom etadi.